Тебе Талгат Жумагалиев бренчи тохнашуда галабан илип кеткенеде армбар услубы билан. Энди Рамазан уз юртида реванш олишга харакат қилади. Ўша мағлубиятдан кейин ёпиб кеткан эди серияни. Энди серия бўлмаган битта мағлубиятни ёпиб кеткан. Темиров ғалабалар қайд этган ҳолда мана ғалабали серияда кетияпти энди. Айни вақти Талгат Жумагалиевни мағлубиятга учратишга. Аммо октагон кўрсатади ҳаммасини. Старт берилди биринчи раундга қизил киимда Темиров Ўзбекистон. Жумагалиев кўк киимда ҳаракат қилади. Қўлини баланд кўтариб иккиси ҳам стойкада жанг қилишга тайёргарлик кўряпти. Қўл жанги бўйича халқаро мусобақалар ғолиби ҳисобланади Рамазон Темиров. Стойка унга қулай муҳит. Кик ва анда оёғини ушлаб олишга ҳаракат қиляпти Жумагалиев. Aynan grappling, aynan kurashda Jumagaliyev o'z omadini qidiradi, chunki ularning o'zaro birinchi to'qnashuvida ham armbarga tutgan edi. Imkon qadar Temirov grapplingdan qochish kerak, imkon qadar stoykada jang qilish kerak. Shuni inobatga olgan holda Ramazan chiqib ketishga urinyapti, masofaga uzoqlashib olishga urinyapti. Biroq oson emas, Jumagaliyev aynan kurashga yondashib chiqqan, aynan kurashaman deb chiqqan oktagonga. Tuzza bilan bosh qismiga zarba, birinchisi o'tdi. Chiqib ketolmayapti hozircha Temirov. Boshqa rakurs kerak. Yaxshi chiqib ketdi, chiqib ketdi. Zo'r-zo'r, yana stoyka ketdi. O'rta masofa. Джеб Жумагалиевтан серия билан ишлаб кўрди. Темиров фаоллликни ошириш керак. Яхши чап қўл. Якка зарбага таянияпти Рамазан. Ўң қўлда панч йўллади, тегмади. Сал қисқартирмаса бўлмайди масофани. Қисқартирди-ю, лекин Жумагалиев улгурди ўң қўлини ташлаб қолишга. Аниқликка ишлаш керак. Темиров кучга ишлаяпти ҳозирча. Ўша битта лаки панч кутяпти шекилли Темиров. Бу кучни зоя кетказиш керак эмас ҳозир, имкон қадар аниқлик. Жумагалиев қарши контр зарбалар билан тутяпти. Ва курашга тортди. Тейкдаун. Назорат. Энг тўғри қарор қилди Темиров. Тўлиқ ётмаслик учун октагон четига етказди. Ўзини ва рақибини ва ўрнидан турди. Циркулни амалга оширган ҳолда. Битта оёқ ушланди-ю, аммо Темиров ҳозирча yiqilmayapti. Kafni ushlab olish kerakligini aytishyapti Temirovga. Chiqdi. Yana stoykada. Masofa qisqa. Yaxshi. Yaxshi bosim. Ozgina muvozanatni yo'qotdi, lekin o'zining harakat noaniq chiqqani evaziga yana oyoqqa hujum qildi Jumagaliyev. Yana sirkul evaziga qutuldi mana shu zahvatdan Ramazon. Pauza yuzaga keldi. Yana takedown xohlayapti Jumagaliyev. Yo'q, bermadi yaxshi Temirov. Har bir daqiqadan oshiq vaqt bor. Bitta qarshi tizza berganda edi. Ko'p yaqinlashyapti-yu Jumagaliyev. Yaxshi middle kick. Yaxshi o'ng qo'l. Ana endi tanaga kuchli zarba bo'ldi. Va takedown'dan mana endi himoya chorasini ko'rdi. Yana bir tanaga zarba. Ajoyib zarba chap qo'lida muvozanatni yo'qotdi Jumagaliyev va hujumni davom ettiryapti Ramazon Temirov. Tepa qismidan zarba, hammer fist. Nazorat bor. Davom ettirish kerak, hammer fistga imkoniyat bermayapti. Endi chap qo'lni ishga solish kerak.
ustunlik bor. Chiqarib olish kerak. Yana bir mana o'ng qo'lda zarba Hammerfiz davom etyapti. Davom ettirish kerak. Tirsak davom etib 20 soniya bor. Ana shu yerning o'zida ustunlikini mustahkamlab oldi Ramazon. O'g'irlib oldi. Hozir qozog'istonlik jangchi og'ir vaziyatdan qutuldi, chiqib ketdi. Biroz nafasini ham rostlab olishi kerak bo'lib qoldi Temirov. Chidab berdi Talgat. Tan olish kerak, u ham ancha bardoshli ekan. Zo'r ishladi Ramazon Qoyil, bravo. Raundga nuqta qo'ygani ham yaxshi bo'ldi. Ochkolar bo'yicha ustunlikni qo'lga kiritishga yordam beradi. Mahmud Murodovning o'zi ham sekundantlik ishlarida qatnashyapti. Ramazonga ishonch katta. Lekin imkoniyat bor edi. Hozir nokaut bo'lishiga imkoniyat bor edi. Lekin turib berdi Talgat. Hozir takroriy lavhada ham ko'ramiz, o'sha chap qo'lning aynan bosh qismiga berilganini ko'rmay qoldik. Ya'ni biz emas, umuman qadrga tushmay qoldik. Dastlab tanaga, keyin boshga. Chapning o'zida hal qilib qo'ydi o'sha epizod. Mana bu boshqasi boshlangan. Ancha og'riqli ekanligini Talgatning yuz tuzilishidan ham ko'ryapmiz va mana bosh qismiga tekkan zarba. Faqat oyoq qo'yibdi Talgat. Mana o'sha zarba. Va ketidan yana chap qo'l. O'sha seriya hammasini chap qo'l hal qilib tashladi bu yerda, keyin o'ng qo'l qo'shildi. Chipta oyog'i qolib ketdi, xalal berib qoldi, himoyalandi bu orqali Talgat. Oyog'i bo'lmaganda katta ehtimol nokaut bilan yakunlanardi. Ikkinchi raund. Masofani nazorat qilmoqda. Talgat ham, o'ziga yarasha Timirov ham masofaga e'tibor beryapti. Oyog'i ochilibdi, kulkursin oyoq. Ashroqiga faqat. Kim birinchi yurish qiladi, kim birinchi sukunatni buzadi. Yaxshi, Ramazon yana tanani tekshirib ko'ryapti. Jumagaliyevning bardoshini lekin middle kickni o'tkazib yuboryapti. O'sha oyoqqa tizzani pastiga ishlash kerak deyapti murabbiylar bo'sh turgandan ko'ra. Chunki mana Jumagaliyev foydalanyapti bundan. Oh, afsuski hozir Talgatning o'ng qo'l zarbasi o'tdi. Yana qarang, oyoqqa yopishmoqchi bo'lyapti Talgat. Bermas kerak Temirov. Bu safar fake harakat edi. Aldadi. Jumagaliyev. Boyagi bintlar oxirigacha olib tashlanmagani uchun sal muammo tug'dirdi. Tirnab olgan ekan Talgat raqibini. Davom etamiz. Bosim ko'rsatyapti. Chap qo'l vaqtida ishga solindi aynan takedownga intilayotgan paytda. Yaxshi mana zarbasi. Hozir ikkala qo'li ham band Jumagaliyevni. To'g'ri, qiyin vaziyat u, lekin boshqa zarba bersa bo'ladi. Takedown bo'ldi baribir. Chiqish chorasini ko'radi Temirov. Bosim ostidan oyoqni blokladi. Shu vaziyatda Jumagaliyev chiqarib yubormaslik maqsadida. Yaxshi, zo'r chiqib ketyapti Ramazon aynan mana shu bosim ostidan, parterdan. Bilyapti yutuqli pozitsiya emasligini, aql bilan ishlayapti. Yana shu greplingga chorlayapti Jumagaliyev, chiqib ketdi. Yaxshi, Temirov chiqib ketdi. Endi menimcha hujumga o'tish kerak. Va shunday ham qilyapti raqibini oktagon chetiga turib qolganligidan foydalanish kerak. Chiqarmayapti atayin. Bosim tanaga, yana hujum, o'ng qo'l zarbasi. Ochiq jangga kirishib ketdi Jumagaliyev ham, lekin unga bu to'g'ri kelmaydi, shuning uchun takedownga ham intildi. Ramazon masofani uzoqlashtirdi.
Ana endi yaqinlashib turib yana panchlarni ishga soladi. Yana oyoqning nazorati. Yana Ramazon uchun og'ir mehnat. Ana shu pozitsiyadan chiqib ketish yo'lida. Muxlislarga yoqyapti Ramazonning oktagondagi faoliyati. Ozgina time-out oldi Ramazon. Kim bo'yinni ehtiyot qilish kerak. Endi tavakkal qilyapti, boshqachasiga o'rnidan turish qiyin bo'ladi. Endigina 24 yoshda Ramazon kelajagi porloq jangchilarimizdan faqat mana bu sinovdan o'tib olish kerak. O'zining eng noqulay raqiblaridan biri Talgat Jumagaliyev. Qattiq ushladi belini Jumagaliyev. Hozir bo'yinga ketdi qo'l. Orada qo'li bor deb umid qilamiz. Chiqib ketdi yaxshi Temirov. Qiyin vaziyatlardan chiqib ketyapti Qoyil. Nima bo'ldi hozir? Og'zaki tanbih beryapti. Qafasni qo'li bilan ushladi, Brachkodan olib tashlayapti. Ha, o'sha aynan chiqib ketish uchun o'zini pozitsiyasini yaxshilab olish uchun ishlatgani uchun bal olib tashlayapti va buni tushuntirib o'tyapti refi. Mayli, buni qabul qildik. Davom etadi jang, 30 sekund qolmoqda raund tugashiga. O'ng qo'l zarbasini yaxshi yo'liga ishga soldi Ramazon. Yana bir zarba. Yiqildi. Davom etirish kerak yo'q, chiqib ketyapti Jumagaliyev. O'rnini ham tikladi. Afsuski mana bu yerda himoyada xatoga yo'l qo'yapti. Ochiq kurashga kirishib ketdi. Aniqlik. Qo'l uzun ekan Jumagaliyevni, masofani qisqartirish kerak Temirov. Maksimal kuchi bilan mushni yo'naltiryapti Temirov. O'tkazyapti. So'nggi sekundlar. Tugadi raund, ajoyib raund bo'ldi. Qiyin, lekin tan olish kerak, mana shu kechaning eng yorqin janglaridan biri bo'lyapti. Temp bo'yicha, voqealar ketma-ketligi bo'yicha va o'zgaruvchanligi bo'yicha. Acha asabiy ham o'tyapti, qandaydir revansh bo'lganligi uchun shunday tuyulyaptimi? Prinsipiallik bor Ramazonda, o'z uyida g'alaba qayd etmoqchi, o'z faoliyatidagi qiyin sahifani yo'qqa chiqarmoqchi. Zo'r zarba edi. Tuta oldi, yaqinlashayotganda mana shu aynan tuta olish muhim. Grepplingni ishga solishiga to'sqinlik qilish. Mana bu yerda esa tan olish kerak, Talgat tuta oldi Ramazonni. Uchinchi raund juda katta ahamiyatga ega. Agar biroz ustunlik qozog'istonlik sportchi tomonida bo'lib turgandek tuyulyapti, baribir aniqroq ishladi. Kuchliligi zarbaning kuchi zarbori Amir Temur tomonida bo'lganidan, lekin son baribir raqib tomonida. Ana endi hal qiluvchi onlar yetib keldi. Ramazon, bos oldinga. Hozir yoki hech qachon. Uchinchi raund boshlandi. Yaqinlashdi Jumagaliyev. Footwork faol tarzda ishga solinyapti Temirov tomonidan va yana o'sha bombalarini yo'naltiryapti. Mana shu taniga zarbalar ham ancha foydali Temirov uchun. Yana bomba ketdi yuqoridan, cross pastdan uppercut uslubdan qochdi, ketidan zarba ulab yubordi. O'qidi, endi o'qiyapti Jumagaliyevni Temirov. Yosh lekin juda aqlli jangchi Ramazon. Ish qilib xatoga yo'l qo'ymasa bo'ldi, mana shu tempni saqlab qolsa bo'ldi.
Va mana bu safar ham o'qidi, ammo baribir taqalib qolgan edi. Hozir vaqt ko'proq Jumagaliyev foydasiga ishlayapti. Yana bir take down qilishga urinib ko'radi Jumagaliyev. Bor take down chiqib ketdi. Yaxshi, zo'r, zo'r. Amazon hammasi joyida. Dana bosh. Dana bosh. Salmozonatdan chiqdi Jumagaliyev. Bo'yin ushlab olsa ham bo'lardi, lekin unga kerak emas, unga kerak emas. U fake qilyapti, Jumagaliyev aldayapti. Yana stoyka. Yana payt poylayapti Ramazon. Yaxshi tayming, yaxshi temp, yaxshi kardio. Boyga kombinatsiya, tana bosh ketdi. Nuqtasini qidiryapti. Yana oyoq qo'yib ketdi Jumagaliyev. Qandaydir zarbalar seriyasi kerak, ochkolar ko'proq. Bosh qismiga zarba kerak. 2 daqiqa. 2 daqiqa vaqt qolmoqda. Yaxshi tanaga bir zarba, chap qo'lda. Ha, o'tyapti, qoringa o'tyapti. Ayniqsa mana yana bir bor. Shu bilan tugatib qo'ysa ham bo'ladi. Stipe Miocic, DC Kormiye o'rtasidagi jangni eslatib yubordi. Yaxshi chap qo'l. Stoykami, stoyka deyapti Talgat ham, unchalik kurashga intilmayapti hozir. Chaqat deyapti iloji boricha raqibni. Murabbiylar ham Talgatning murabbiyi edi. Oxirgi daqiqa yaqinlashyapti. Eng muhim palla. Hakamlarni ishontirib nuqta qo'yish kerak. Baribir biroz tavakkal qilish kerak shekilli hozir Temirov ishonchliroq bo'lishi uchun. 3-chi raundda menimcha ochkolar ko'proq Temirovda bo'lib turibdi, lekin farq katta emas. Yana bir taniga zarba. O'tmadi. Nidal, yaxshi. Qoringa, boshga hujum. Rang-baranglik paydo bo'ldi hozir. Ikkinchi nafasi ochilib ketdi Temirovning. Oyoqlarida yengillik paydo bo'ldi. Jumagaliyevga nisbatan oktagonda gaplashib olishga ham ulguryapti. Fake qildi hozir. Kerak emas, kerak emas. Ana bitta nuqta kerak endi. Jumagaliyev ortda borayotganini sezgan holda bosim qilyapti. Kurashdan chiqib ketyapti Temirov. Hammasini ko'ryapti, hammasini nazorat qilyapti, muhimi oyoqni ushlashiga yo'l qo'ymaslik. 20 sekund. Oxirgi hujumlardan biri. Yana oyoq. Opa! Kerak, ana endi zarba kerak. Ana endi zarbalar kerak. Qani tirsak, qani tirsak. Ramazon. Endi muammo emas. Stoyka uning muhti. Yaxshi. Lekikni zo'r o'tdi hozir. Tugadi. Ajoyib, ajoyib jang, chiroyli raund. Ramazon Temirov menimcha yopdi ana shu sahifani g'alaba bilan. Revansh olindi. Mening shaxsiy hisob-kitoblarim bo'yicha bilmadim bu yog'ini. Aktivlik ko'rdingiz, kim tomonida bo'ldi? Aniq zarbalar ko'rdingiz, kimda ko'proq? To'g'ri, 3-ta 4-ta takedown bor Talgatda, biroq faqatgina takedownlar ustunlik berishi sal qiyinroq masala bo'lsa kerak, ko'ramiz. Mana shu janglar kechasida haligi ochkolarni juda bir hayajon bilan kutadigan momenti, lahzasi keldi. Nolni nisbatan haligi ishonch bor edi qaysidir
jangchi g'alaba qozongan, hattoki O'zbekiston yutqizganda, ha, yutqizgan bo'lsa kerak degan fikrlarni bildirdi. Lekin hozir g'alabani sezyapmi, ammo xavotir bor. Xo'sh. Qo'rqib qoldi shekilli kartalar. Men ham yutdimmi deb o'yladim. Chindan ham o'ta hayajonli. Единогласным решением судей победу одерживает Рамазан Тембиров! Реванш алынды! Ғалаба мубарак, Рамазан Тембиров!